tiqilinchda o'ziga yo'l ochish. Ayrim hollarda odamlar tiqilinch bo'lib turgan joy orasidan o'tishga to'g'ri keladi. Bunday vaqtda sizga vizual maqsad nomli hack yordam beradi. Qayoqqa ketayotgan bo'lsangiz, shu tomonga intensiv, ya'ni tez-tez va tikilib qarang. Olomonning o'zi sizga yo'l ochadi. Bunday bo'lishiga sabab insonlar sizning nigohingiz yo'nalishini kuzatishadi va avtomatik tarzda yo'l berishadi. Kulguni kuzating. Agar siz bir guruh insonlar orasida bo'lsangiz va hamma biror sabab ila kulishni boshlasa, bunda har kim o'ziga eng yaqin olgan insoniga qaraydi. Shunday qilib, kim sizni o'ziga nisbatan yaqin olishini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi ko'rishishdagi imprint. Siz kim bilandir birinchi bor ko'rishayotgan bo'lsangiz, tanishganligingiz munosabati bilan biror oz muddat davomida his-hayajon va xursandchilik namoyon eting. Natijada ushbu inson siz bilan keyingi safar uchrashganda avtomatik tarzda sizga ham xuddi shunday xursandchilikni namoyon etadi. Ha, aytgancha, uy hayvonlari ham xuddi shunday yo'l tutishadi. Chunki bu fishka ish beradi.